Assalomu alaykum ahmonaka. Sizimiz charchayapsizmi? Yaxshi kelibsizmi? Rahmat. O'zingizdan tinchmisiz? Ha, rahmat. Assalomu alaykum Mustang Uz kanalining hurmatli obunachilari. Albatta bugun sizlar bilan Toshkent Motors uchrashib turibmiz. Bugungi obzorimiz faqat elektromobil BYD'lar haqida bo'ladi. Xudo xolasa aka, chiroyli qilib sizlarga obzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Juda ham zo'r qulayliklarga ega elektromobillarimiz, ha, Diyorbek. Albatta aka. Qaysi birdan boshlaymiz xudo xolasa? Xo'p, oqidan boshladik bo'lmasam, Diyorbek aka, bu qanaqa qulayliklarga ega? Bir ma'lumotlarni bersangiz. Aka, buning komforti juda katta. Xo'p. Albatta, uning komforti emas, biznes klassda yurganda o'zingizlarni his qilasizlar. Aha. Boshlaymiz. Xo'p. Faralari juda ham chiroyli dizaynda ishlab chiqarilgan, ko'rishingiz mumkin, ikkitali lupalar. Aha. Bunga tumanga shart emas, yo'lni juda ham yaxshi yoritib beradi aka. Xo'p. Xo'p, avariyali chiroqlari. Albatta, bu mashinada aka BYD oilasiga mansub eng kichkina mashinalar kiradi ikkalasi. Lekin aka, O'zbekiston bozorida juda katta rol o'ynaydi. Sababi xaridori juda ham ko'p, buning bozori chaqqon aka. Kelishadi, olib ketishadi aka. 20 mingta rasmiylashtirib beramiz bu mashinani bemalol. Bu qancha kilometr yuradi bu? Bu aka, o'zi kichkina bo'lsa ham, batareykasi juda ham yaxshi. Xo'p, buni batareykasini hozirda Mercedes bilan BMW brendini bilasiz. Aha. O'sha ikkalasi elektromobillarga BYD'ning batareykasini qo'yishadi aka hozir. Xo'p, necha pulga to'ladi endi mashin? Labbi? Necha pulga to'ladi misol? Zaryadkalashmi? Ha. Zaryadkalash uchun aka uyga qo'ysa ham bo'ladi. Bularga bemalol 220 volt ham bo'laveradi. Aha. Zaryadkaga qo'yasiz aka 10 mingdan 15 ming so'mgacha zaryadkasi 100% bo'lib to'ladi. Bo'lgandan keyin aka 405 km yurib beradi. Endi har xil savollar bo'lishi mumkin. Yo, sen aldayapsan, mashinani yo yo deyishi mumkin aka. Xo'p, bu mashinalar qishda batareykasi kamroq yuradi. Sababi siz bunda pechka qo'shasiz. Birinchi o'rinda pechka juda katta zaryadka oladi bundan. Xo'p, motor bo'lmagandan keyin aka issiq havo haydab bera olmaydi. O'zida spirallar qizdirib, ventilyator qilib chiqaradi pechkasini ham. Sovuqda hisobiga ham ozroq yurishi mumkin. Sovuq bo'ladi. Yo, sovuqda hisobiga yurmaydi. Sababi batareykasidagi teplovoy nasosda chiqqan bo'ladi. 2023 yildan boshlab hamma BYD oilasida teplovoy nasosi bo'ladi batareykalarda. Salonlarini ham bir qatorda yuritaman. Mana qarang, salonda mana monitorlari. Rullar. Ichki salonlari ham ajoyib dizaynga ega aka. Xo'p, sizinkalari aka sportivniy. Sizinkalari sportivniy. Bekordan bu sportivniy emas aka, yurishlari ham chaqqon. Aha. Faqat buni aka onalarimizga, ayollarimizga, opa singillarimizga olishimiz mumkin. O'zimiz ham olib minsak bo'ladi. Adrenalinni xush ko'ruvchi akalarimiz hozirda BYD'da olishadi, sababi chaqqon. Balonlarimiz nechilik bu? Aka, balon diski 16 razmerli bo'ladi. Juda ham yumshoq balonlar. Buni alishtirish shart emas olgandan keyin. Xitoydan aka Zavodskoy yaxshi balonlarda chiqadi bular. Diskamiz ham aka sinpeda degan disk emas. Bular quyma alyuminiy diski bo'ladi. Yamaga tushsa ham aka qishishi mumkin. Yo'qsa sinmaydi bu. Sinmaydi. Alyuminiy qishishi mumkin. Qishishi mumkin. Uni to'g'rilatib bo'ladi hozirda. Balonlarni almashtirish shart emas. Shunday aka. Endi mashinaning tezligini, chaqqonligini gapirdik. Tarmozlar sistemasiga ham to'xtalib o'tamiz. Xo'p. Bularning tarmozlar sistemasi aka 4 tala balonda ham ABS, EBD tarmozlar sistemalari jihozlangan. Xo'p, ABS ko'pchilik biladi. Endi EBD nima degan savol tug'ilishi mumkin. EBD 4 ta balonga ham bitta vaqtda kuchni taqsimlab beradi. ABS EBD shunisi bilan aka nom olgan. To'xtashlari ham ancha tezroq bo'ladi yurishiga nisbatan. Gap yo'q. Salonga bir o'tirib ko'rsatsak-a bir holatini. Bo'ldi aka, rul tarafdan o'tiring.
Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa, salonni qaraymanmi? Xo'p, juda ham chiroyli dizaynga ega rullarimiz aka. Birinchi o'rinda ko'zingiz bilan rulga tushadi. Ha. Elektronli rul. Elektronli rul. Juda ham yumshoq. Ko'pchilik elektronni tushunmasligi mumkin. Gidravlikani bilishadi. Ha, gidravlik. Gidravlikdan ham yumshoq elektronli bo'ladi aka. Ha. Xo'p, rulimizda bu monitorimizni albomni va knejni qilsak bo'ladi. Voy malade. Keyin bunda aka cruise controller bor. Cruise control bor, ha? Masalan, 60 da ketyapsiz shahar ichida. Cruise control yoqib qo'yasiz aka, bir xil tezlikda ketib beradi. Endi rulimizni o'ng tomonida aka, ko'rishingiz mumkin. Mediani boshqarish uchun knopkalar ajratilgan. Bunda bemalol aka bluetooth ulagandan keyin, masalan, yo'lda ketyapsiz, telefonni ko'tarish uchun mana bosasiz. O'chirishga va pastigini bosiladi aka. O'chirish uchun, ha? Monitorlarimiz, barlarini ko'ring buni. Pulti ham bor, ha? Aka, pultdan tashqari yana etmasdan o'timizi NFC kartasi bor. Kelib turib, kelib turib, bakoy oynasida o'zini joyi bor, buni tekizasiz, mashina ochiladi. Va kalitsiz ham shuni o'zida mashina zavod bo'laveradi. Voy mana. Hozir mashinamiz aka zavod bo'lib turibdi. Mashina hozirda zavod bo'lib turibdi. Chiroqlarni o'chirsangiz, bularimiz monitorlarimiz yaxshiroq bo'ladi. Hoppa. Endi chiroq yoqqanda aka, chiroqni qachon yoqasiz? Kech payt yoqasiz. Kech payt yoqqaningizdan keyin bularni yorug'ligi tushsa agarda, ko'zni og'ritib qamashtiradi aka. O'shaning uchun bu jihatni ham aka o'ylab topishgan, chiroqni yoqqanda monitor yorqisi tushadi. Yorqisi tushadi, ha. Bu qancha tezlikda yuradi? Maksimal tezligimi? Ha. 145. 145 ta. Aha. 400 dan oshiq yuradi bitta zapravkada. 405 bo'ladi. Aha. Siz agar konditsioner qo'ysangiz zaryad kiydi. Pechga qo'ysangiz zaryad kiydi. Agar qo'shmasda, masalan, bahorgi havoda, oddiy havoda ham yozda deng. Yozda, xo'p. Yozda shunda qo'shmasdan yursak, kuzda, yozda aka pasti faqat qishda ko'proq zaryad kiydi. Mashinamiz hamma faslga mo'ljallangan. Xo'p. 405 km yurib beradi. Masalan, buni aka telefonga o'xshatsa ham bo'ladi. Xo'p, telefonni aka siz Wi-Fi da yoqasiz, tochka yoqasiz, internet yoqasiz, muzikani qo'yib qo'yasiz, zaryadkasi tez tugaydi-ku. Bularda ham masalan tezligini to'g'irlab qo'ysangiz bo'ladi. Xo'p, bunda 3 xil rejim bo'ladi. Sport, normal, eco. Eco da aka 2 nimasi batareykani kamroq zaryadga yeydi. Zaryadga yeydi. Uy sharoitida ham olsa bo'ladimi buni? Zaryadkalashgan? Bemalol aka, uydan o'zini udinitillari bor, ya'ni hozir Toshkent Motors avtosaloni aka bu mashinalarimizga polik bilan zaryadchik qo'shib beradi. Bevagelik. Ha, polik bilan zaryadchik qo'shib beriladi. Aha. I bularning garantiyasi aka, boshqa salonni ko'rmasligingiz mumkin. Xo'p. 2 yil garantiya beriladi mashinaga. Mashinaga 2 yil garantiya beriladi. Olgan odam aka to'g'risi mazzaqi menada rozi bo'lib, xudo xolasa. Buni narxlari qanaqa bo'lyapti endi? Narxlari endi hurmatli obunachilar, video davomida aytib o'tamiz. Ko'rishni davom ettinglar, like, podpiskani unutmanglar va o'z izohingizni kommentariyaga yozib o'tinglar. Ha. Ya'ni nima deymiz aka? Zaryadchik, zaryadga oladigan joylarni ham bir ko'rsataylik. Oldin endi ichin polni gapiringlar aka buni. Xo'p. Ha, ularni gapirdikmi? Yo'q, hali faqat rulni gapirdi aka. Jihoz juda ko'pda, deflektorlari, ochilib yopilishi. Xo'p, buni bemalol boshqarsangiz bo'ladi. Ey, bu yerda aka to'rtburchak deflektor bo'ladi. Как авальный? To'rtburchak. Обычныйди. Bunda bespravodniy zaryadki bo'lmaydi. Past stakanchiga bitta. Bu yerda ko'rsatish mumkin. Aka, men rejimini to'g'irlayman. Sport, normal, eco. Biz hozir eco qilib qo'yaveramiz. Xo'p, bu yo tomonda oborot ko'rsatsa, bu yo tomonda tezligini ko'rsatadi aka. Oborot deganda, bunda tok hajmini ko'rsatadi, kilovat bo'lib. Qancha yotganini. Keyin bu yerda 23 km yurib bera oladi hozir. Adashma. 23 km yurdi mashina, 41 km yurib bera oladi. Hozir bu yerda 10% zaryadkasi bor. Hoppa, ko'rsatib turadi bu 10%. Hozir mana bitta aytyapti, zaryadka qo'y bratan deb. Bagajni ochib deyapti, eshiklari ham ochib. Zaryadka qo'y deyapti-da. Ey, gap yo'q. Xo'p. Yana nimalar qoldi? Barlar aka. Hoppa. Juda abichli. Nima desa bo'ladi? Dizayni ham boshqacha ishlab chiqarilgan aka, charchamaysiz. Bo'lib yo'llaringiz Mercedes-Benz'ga o'xshab yopib turadi. Haqiqatda chiroyli ishlangan ekan. Zinalarimiz aka sportivnik koja bo'ladi. Orqaga ham 3 ta sig'adimi odam? Bemalol aka, komfort vabshe. 3 ta sig'adi. Bundan keyingi mashinamizdagi ichki qismini ko'rasiz-da, vabshe keng.
Bundan keyin qaysi mashinalarga aytaman? BYD Seagull. Ko'rinishi Spark'ga o'xshaydi, lekin Spark'dan gabariti katta. Ichiga o'tirsiz, aka Cobalt'dan ichi katta. Любой Cobalt topib kelsin, solishtirib ko'rsatamiz aka. Mana. Salonni ko'ringlar endi. Ha, ichki salonlar, aka poliklar turibdi, to'shalmagan. Bu kak klientga ko'rsatish uchun. Poligi ham qo'shib beramiz degan. Xo'p. Bagaj qismiga. Mana aytib o'tganimdek, bagaj qismida aka zaryadchilarni qo'yib qo'yganmiz. Ha, bu zaryadchikimi bu? Ha, uy sharoitida bo'lsa bo'ladi. Uy sharoitida qo'yib qo'ysa bo'ladi. Bularda aka ko'pchilik biladi. Aha. Xo'p, zapaska balonlari bo'lmaydi. Xo'p. Shunga qarab, o'zining yelimi bor. Xo'p, bu yelim qanaqa funksiyani bajaradi? Xo'p. Mashinadan balon dam soladigan joy bo'ladi-ku. Aha. Masalan, mix kirdi. Xo'p. Teshildi. Xo'p, siz buni ustaxonaga olib bor. Buni to'g'irlat, palon pul ber. Yoki balonning to'g'irlat, kestirib, testirib nima rezinga qo'yadi, nima qiladi? O'shani o'rniga ostonga olib turadi, dam soladigan joyga qo'yadi, mana ko'rsatib qo'ygan rasmda ham. O'shani qo'yib bosadi. Bu yelimi aka teshish joyi topib, xo'p, nima desa bo'ladi, bitib qo'yadi. Yamaydi-da. Yamaydi, ha. Xo'p, bagajlari ham ancha keng aka. Ancha keng ekan lekinchi. Xo'p, zaryadli degan aka, nuqtasini ko'rsatamiz. Bularda ikkita bo'ladi. Aha. Xo'p, bu yerda uyga qo'yiladi aka. Xo'p, 250 vatni bosib qo'ygan. Aha. Uyga qo'yiladi mana. 7 kilovatli qo'yiladi. Bu yerda ham bor. Bu yerda ko'chada qo'yiladi. 750 deb qo'ygan. Bistre zaryadli. Aha. Ikkita yonga chiqarilgan aka, restayling varianti bu. Mana akalar, elektromobil aloqaga chiqamiz. Shunga qiziq bo'lsa, shu pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaveramiz, hurmatli obunachilar. Xo'p, keyingi mashinamiz BYD Seagull. Seagull deganim bu? Seagull. Ha, Seagull. Aha. Qora rangda mana. Xo'p, buni endi qanaqa jihatlari bor, qanaqa qulayliklari bor? Shu haqida bir gapirib o'tsak. Xarakteristikasi aka, BYD'larning pastdagi hammasi bir xil bo'ladi. Xo'p. Faralari boshqa qilib chiqarilgan. Xo'p, buni ko'rinishi aka Lamborghini Urusga o'xshaydi. Tepada olib qarasangiz. Aha. Lamborghini Urusga o'xshaydi aka. Bunga ham tumangi shartda emas, ikkita linza voy, o'rtada bitta lupa. Yaxshi yoritib beradi aka. Balonlarimiz 16 dyumli. Sizga ko'rinishi mumkin 13 bo'lib, lekin 16 dyumli aka balonlar. Balon katta ancha. Zaryadlash joyi nariga tarafda bo'ladi? Nariga tomonda. Bunda ham bistre zaryadga oladigan. Orqalarini ko'rishingiz mumkin. Voy mana de. Mana bu nuqtalarga yo'qman lekin aka, dizaynni qayishib chiqarilgan. Yomon ishlanibdi lekin. Xo'p, spoilerlarimiz. Tormoz chirog'i bo'ladi. Aha. Stop znak. Xo'p, endi yo'qing nimadir deb yozgan. Build your dreams. O'z kelajagingni o'zing qur. Ha. Balonlarni gapirdi aka. Tashqi ko'rinishi ko'pchilik Spark 2 deb chiqishyapti hozir. Ha, buni. Bu o'zi BYD Seagull deyiladi. Mana zaryadlaydigan aka. Bunday bitta joyga qilingan. Uy sharoitiga, bistriga. Ha. Ikkalasi bitta joyda. Aha. Bu qancha yuradi bu? Bu ham 405 km aka. Aha. Bu bilan bir xil parametrlari, batareykalari, o'sha qishda qancha yeydi, qancha ketadi. Masalan, aka hozir 405 deyishimiz mumkin. Foydali ma'lumot. Hurmatli obunachilar, mashinani sotib olsanglar, xudo xolasa, qishda sizlar pechka yoqasizlar, pechka yoqqandan keyin bemalol 80-100 km ayirasizlar. 405 bo'lsa shunda 300 km yurib beradi. 300 km ham sizlar borib, masalan, benzin quyishingiz mumkin. Aha. 150 mi, 200 mi atrofida quysa 300-400 km yurib beradi-ku aka. Aha. Bular aka 10 ming so'mga zaryadka qilasiz. Batareykasi zaryadkasi to'ladi. Ey gaploq. Demak, 10 ming so'm orqasidan aka 300 km yurasiz. 10 ming so'mga 300 km deng. Bu salon juda ham ajoyib dizaynda ishlab chiqarilgan. Apshivkalarni ko'rishingiz mumkin aka. Tepa tomoni plastmassa. Tepasi plastik. Bu yog'i koja. Bu yog'i koja. Mana bu glansli bo'ladi. Alyuminiy. Ha, alyuminiy. Bu yog'i material aka. Aha. Bir-biriga chambarchas qilib, juda ham chiroyli dizaynda. Ranglarni ham alohida aka e'tibor berib o'tgan. Sizningkalarni ham shu ahvol aka, rullarida hamma yog'i ko'k bilan qora chambarchas bo'lgan. Ega. Xo'p, bunda ham Spartina sizga aka.
aytib o'tganimdek, ruli bir xil. Ruli bir xilda. Bunda ham ekran albomni knijni qilsa bo'ladi. Cruise kontrollari bor. Bu yerda mediani boshqaradi aka. Hop, eshik ochilganini ko'rsatib turadi. Bundan hozir 40% zaryadkasi bor aka. 189 km yurib beradi deb aytyapti mana. Bu yerda 189 km yuradi. Ajoyib lifehack. Hop, mashinada ketyapsizlar. Benzinlimi, toklimi? Sizlarga mashinaning qaysi tomondaligini bilmaysizlar hali. Yangi olgansizlar, qaysi tomondan zaryadkanlikmi yoki benzin qilyaman deydi. Xo'p, yo tabloda ko'rsatib qo'yadi aka. Xo'p, buni o'ng tomonini ko'rsatgan. Ko'ryapsizmi shnurini, tok shnurini? O'ng tomon ko'rsatib qo'ygan. Bizning o'ng tomonimizda aka joylashgan zaryadlagich. Ha, bu benzin quyadigan bakda aka, benzinli dvigatelli mashinalarimiz edi. Xo'p, mashina tak benzin quyadigan o'zining slangisi bo'ladi. Uni ko'rsatib qo'yadi bu tomoniga yoki bu tomoniga. Bu lifehack bir. Ko'rishingiz mumkin. Rullarimiz gapirdi. Bu ham elektronika. Buni deflektor bosqichroq bo'ladi. Xo'p, bu tomon aka samolyotdan olingan desa ham bo'ladi. Mana skorosi qayerda deb o'ylaysiz aka? Skorosimi? Men hozir shunga hayron bo'lyapman. Shumi? Skorosi mana shu bo'ladi aka. 500 ga samolyot deb aytmadim. Mana aka. Degi qo'yildi. Eshigingiz yopiq ochiq deb aytyapti hozir. Zadni ko'ramiz. Orqalarimizdan ko'rsatadi. I buni aka parking qaysi tomonda bo'ladi? P harfi bo'ladi. Ha. Qaysi tomonda? Bu yoqda bo'ladi. Ha, bu tomonda. Bu tomonda. Hop, bunda ham 3 xil rejim bo'ladi. Sport, normal, eco. Keyin bunda aka tiptroniklari bor. Qishda juda ham kerak bo'ladi. Balon buksovat qilib sirpanib ketib qolmaydi. Xo'p, avtohol. Avtohol yoqib qo'yamiz, ana yondi. D-da ketyapmiz. Hop, svetoforga bordik. Biz hozir tormozni bosib turib, yana parkingga bosishimiz shart emas. Mashina D-da ham tormoz bosgandan keyin to'xtaganimizdan keyin mashina to'xtaydi. Qachonki gazni bossak yoki D-da turaveradi. Qachonki gazni bossak mashina yurish davom etadi. Davom etadi. Avtohol shunaqa foydasi bor, xususiyati bor aka. Xo'p, avarinkalarimiz bu kondisioner. Bu ventilyator aka. Bunda oynani anaq qilish uchun. Ha. Oynani eritib berish uchun. Bu yerda ya'ni multimedia ham boshqarsa bo'ladi. Ha, bunisi nimasi bu? Bu prosta ovoz ko'tarib chiradigan, o'chiradigan. Ekran o'chirish uchun ustidan bossangiz aka. Yoqishki bu yoni bossangiz. Ovoz ko'tarishki buringiz. Xo'p, bunda bezprovodniy zaryadkalari bor aka. Telefonlarni Samsung orqasi shishali bo'ladi, uni qo'ysa bo'ladi, zaryadka oladi. Keyin iPhone'larni X dan tepasini qo'ysa zaryadka oladi. Adashmasam iPhone 8 ham zaryadka oladi bu yerdan. Xo'p, buni pulti aka, buni ham uzr, NFC kartasi bo'ladi, pulti bo'ladi. USB port, bu yerda kattaroq voltli bo'ladi telefon zaryadkalash uchun. Ikkita patsta qanchaga aka? Agarda buni pultni shu yerga qo'ysangiz, pultimiz batareyaga zaryad oladi. Voy mana de. I buni bari bo'lmaydi. Qo'l qo'yib ketish uchun juda ham qulay, buni barini o'rniga tegdi, ancha joyi bor ekan. Bu yo tomon pastida bo'ladi. Ha, bu tomonda mana bar qilib ishlatsanglar bo'laradi. Ancha qulayliklarga ega. Xo'p, barachalarini ko'rishingiz mumkin aka. Barachalari chiroyli, zo'r ishlangan ekan lekin. Xo'p, ey gap. Endi tepalar aka, mung mashinaga tanirov urgandan keyin ich tomni ko'rinadi. Old laboy urmasa ham sababi tepasi qora avtotikan bo'ladi. Qora. Buni hisobida mashina ich tomni qorong'i ko'rinadi. Bu mashinani yoki BYD Y2ni bemalol qo'yib aytgandek, onalarga, ayollarga, singillarga, opalarga sovg'a qilsanglar bo'ladi. Mazza qilib minib yurishadi. Endi biznesmen opalarimiz ham bor. Ular ham bemalol kelib Toshkent Motors'da xarid qilsa bo'ladi. Agarda ish joyidan vaqti bo'lmasa, yokida kelishga nimasi bo'ladi? Kelishga nima deylar? Yoki yokida kelishga imkoningiz bo'lmasa, past turgan raqamlarga aloqaga chiqasizlar. Aka-uka, opa-singillar, biz javob berib o'tamiz, xudo xolasa. Shaxsan o'zim kutib olaman. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Endi aka, orqa o'rin, orqa salonga kelamiz. Sizni ham oxirigacha surdim mana. Ko'rdingiz? Taqaldi. Endi orqaga o'tirib ko'rsataman sizga aka. Ha, qani. Nari tomondan aka. Aka, gap isboti bilan sizga surdim. G'adatda 5 sm farq bor. Qisilishi yo'q demoqchiman. Kobaltdan katta deb aytib o'tdim-ku bo'yi. To'g'ri.
sizden kimi sportivni? Orqasi ham juda keng. Masalan, kattaroq odamlar bo'lsa 2 kishi ketadi. Aha. Bolachalar bo'lsa 3 kishini bemalol olib ketib yursa ham bo'ladi. Ancha qulay mashinamiz. Endi bagajni to'xtalamizmi aka? Bagaj qani? Xo'p, bagajda mana Toshkent motor sovg'alari, o'zining poliklari bo'ladi tushadigan. Xo'p, poligim bu ham? Ha, poligi bo'ladi. Bu zaryadlagich tizimi bo'ladi. Ha, bu zaryadchiga. Bunda ham mana hamma bivajlarda bor. Balon teshilsa yamaydigan jihoz. Bu narxlari haqida ham aytamizmi yo? Narxlarni aytib o'tamiz aka. Agarda hurmatli obunachilar, mashina sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta like bosishni unutmanglar. Mashinamizdan narxi aka, agar buni sizlar sip Toshkent qilib olsanglar ham bo'ladi, sizlarga ancha arzonroq tushadi. Yokida, yo meni vaqtim yo, ishim ko'p. Sizlar farqi yo'q, biz o'zimiz nomimizga mashina olib keltirib, sizlarga shots spravka orqali mashinani topshiramiz. 20 minutda rasmiylashtirib ketasizlar, hurmatli obunachilar. Xo'p, agar sizlar sip Toshkent qilib olsanglar, kamida 1000 dollar foyda qilasizlar. O'z mashinaning narxi ham qimmat emas. Bivaydi Sigul narxi aka 17800. Eng oxirgi taqalgan narxi 17800. 17800. Bu mashina biz sizlarga aka 21000 bo'lib kirib kelgan dollarda. Hozir narxlar tushib ketdi deng. Narxlar tushib ketmadi aka, Toshkent motor skidka bergan. Ha, skidka. Ey, gap yo'q. Mashina bivaydilar aka, bozori chaqqon. Talabga javob beradi, ancha yaxshi. Hozir taksilarda ham yuribdimi ular? Hozir aka, isam ishonasizmi, ishonmaysizmi? Ha. Yandex'i chiqishadi bular. 10 ming so'm zaryad qiladi, kuniga aka 2 marta zaryadga qo'yadimi yo, 1 marta zaryadga qo'yadimi? Bemalol aka 600 ming, shu 7-8 atrof topishyapti. Yandex chakalarimiz. Yandex'chilar ha. Ey gap. Endi aka, imonda bivaydi sigulni ko'rmadim. Aha. Bivaydi chazori ko'rdim, aka Y2ni ko'rdim. Hozir biznes yurishadi bular. Buni narxini aytdikmi? Bu narxi endi to'xtalamiz aka. Xo'p. Xo'p. Narxi 25 ming kirib kelganmiz aka. Xo'p. Boshda olib kelganmiz edi. Hozir bilan narxi 20800. 20800. Narxlarni ancha tushirib aka, skidka narxi chiroyli qilib qo'yganmiz. Taksi urgani ham zo'r ekanda, lekinchi. Ekan amishni. Xo'p. Xudo xolasa, hurmatli obunachilar, keyingi videolarimiz hozir eng yoshlardan olib chiqdik. Xudo xolasa, trenddagi BYD oilasiga mansub bo'lgan mashinalarni olib chiqamiz. Ayr sog'ulinglar, charchamanglar.